Akalar. 3-kun mana bir orqamda xirchillab o'yinga tushib o'tiribdi. Bilaman, melisxonada nima qilyapti ekan. 3-kunni boshladik. Mana brat bilan boshladik. Ha, turkizga sizni. Aytganimdek, melisxonada tomdagi nimani olib qochib ketaman degandim. Bugun ana aytganimdek bugun olib qochib ketaman. Ana mana shu yerdan ham eshitib o'ngga tushyapti. Bo'lmasa ketdi. Ye. Vertolyotni boshqarsa qiyinroq ekan. Mashina servis. Servis. Ha, mana shu mashina. Ya, birinchi avval shaharni tepadan ko'raylik. Bunday qilsak, bu yoqda dala nimalar ekan endi? Mana ko'prikni ko'rmadik. Oh, yana bitta vertolyot. Mana ko'prik nima? Ochilib yopiladi. Tepasiga qaraylikchi. Nima bu? Antika. Xullas, mana tepadagi ko'prikni olishga qaror qildim. Peki qanday chiqaman? Ishga chiqmaydi. Ha, aytgancha, men u yerda mashina servis ko'rdim, mana shu yerga borib ko'ramiz. Ha. Mana. Mana bowling bor ekan. Tavba, men nima? Bular kuylashyapti-ku, nima bu haligi PUBG'da kallasini chiqarib oladi-yu, shunga o'xshab. Voy, iflos. To'xtanglar, sekin sekinlashtirsak. Tushishim kerak men, ey! Voy, oh. Sizlar bilan gaplashib olaman, gaplashib olaman, qanisanlar. Nima bo'lmagandek bo'lib qoldi hamma. Vertolyotlar. Ye ana. Mashina servisga ham voy, opangni bolasi. Tiqdi-yu. Iflosni nima qilib o'tib olay? Nima bo'lyapti? Ha, to'xtab turgan. Yana sotib yuboramiz. Ha, menga qiziq masala senlar. Ha, qizig'i yo'q, brat, menga вообще qizig'i yo'q. Ye, jo'ja bilan birga sotilib ketdi desam, mana ekan jo'ja. Da, jo'ja mashinada yuramiz. Orqaga yurma ekan. Buni ham tezlatkichi bor ekan. Bowlingga borib kelaylik. Bowling, bowling. Bunda kam. Oh. Ana. Play bowling. Qayerda ko'rgansizlar? To'p bilan bowling o'ynashganini. Toq qaytib ham qo'yadi. Ha, kerak emas. Ye, biz telefonda nimalardan, funksiyalaridan foydalanmadik. Ha, bir balo kodlar yozsa bo'lar ekan. Buni topish kerak kodlarni. Bu yerda narsa yo'q, bu ham bo'lmaydi. Metga. Mashina zakaz qilsak bo'lar. BMW i8. Mustang. Ha, videoga. Gap bo'lishi mumkin emas. Давайте biz Bugatti. Mana akalar, zakazimiz yetib keldi. Nimani reklamani men o'zim kesib yubordim. Oh. Bugatti. Kamerani o'zgartiraylik. Oh, tez ekan. Gazni bossa уже o'ngilib ketadi. Kemami? Kema. Cho'ta haligi harbiylar kemasiga o'xshayapti-da. Ashu joyga akalar keyingi qismda albatta boraman. 3-kunda. Hozircha mayoqlar bir tegish yuraylikchi. Qaranglar mana. Hozir bu 2-kunmi? 2-kun bo'lsa, yo 3-kunmi? Eslamayapman hozir. Ha, 3-kun bugun. Bugun 3-kun bo'lsa, qaranglar. 4-kunda toqqa chiqamiz, 5-kunda ana kemaga boramiz. Davay. Bu yoq pastlagan. O, sekinlashtirishgan tarz. Motorolyu. Furani o'li. Qanday siqqan bu mashin? Bu ikki. Sig'ib ketaverar ekan. Ha, ha, to'xtang, sizga brat pul beraman, qarab turing. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Siz yoqib qoldingizmi? Pul bersam yoqmaydi bularga. Meni kallachamga bitta fikr kelib qoldi. Masalan, qaranglar, mana otadi-yu mana mana qarab turinglar. Oh! Ketdi. Sudralib ketyapti. Oh! 6 plus 2 plus mashinamiz ketaveradi jinnisirab. Mana nima? Qana mashina mana? Siqsak ham mashina. Masalan, ichkarida qanday ko'rinadi? Bugatti'mizga boraylikchi. Bu ham tez ekan, he. Haligi bitta mashina, ha, bo'ldi. Yep, suvga ketib qolyapmiz. Oy. Suvda yursak bo'lar ekan. Давайте, endi ham kemaga boramiz, lekin 5-kunda. Men o'zimga yangi Lambo zakaz qildim, chunki Bugatti'ni yo'qotib qo'ydim. Ay bile. Nima kerak? Qanday Bugatti bo'lib qoldi bu Bugatti? Lambo. Trampolin. Biz qayerga borsak bo'ladi? O, teleminoraga boramiz. Teleminora. To'xta, bu mashina bega kirishga. Ye! Nimaga bu yerda xaritada bu yo'q? Pulga ekan. Uy, nimcha zo'r ey bular. Minsak bo'larkan. Mustang akalar, Mustang. To'xtanglarchi. Tushamiz. Ye, vaqtli ekan. Vaqtli ekan, vaqtli ekan. Maza qilib minib olaylik. Buning to'xtanglar, bu Porsche. Vau. Ko'prik bor ekan bu yerda. Oh no. Yo'q. I bizga farqi yo'q. Nimada ham ketib qo'yaveramiz. Oh. Hech balo bo'lmadi. Necha marta urilsa ham hech balo bo'lmadi mana mashinaga. I haligi birinchi kunda televizorda ko'rsatgan poyezd. Buni ham pulga sotib olish kerak. Ya biz mana vaqtli mana, biz mana undan foydalanib qolishimiz kerak. U nimaga? Aytam mashina servismiki? Yo'q. Ha, hozirgi joyiga. Qurol do'kon. Xolos. Brat. Biz nima olib qo'ydik? Yaxshi narsa olibmiz lekin. Qurbimiz yetmaydi. O'zim bilmagan narsa olib qo'ydim, lekin yaxshi ekan. Ye, meni Lambo'yim. Nima bular tartibsiz yuradi mashinalar bu yerda? U poyga o'ynayapti mana men. Mayoqda shahar bor ekan. Uzr, video to'xtalib qolgan ekan. Xayrlashish esimdan chiqib qolibdi. Mayli akalar, bugun 3-kun ham tugadi. Yana. Aytgancha men karnayim bor edi, to'xtanglar hozir. Kameradan chiqaylik. Mayli akalar, 4-kunda ko'rishguncha.